Assalomu alaykum. Jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan eng muhim voqealar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada men Malika Abdullayeva va hamkasbim Dilshodbek Jumaniyazov. 10 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining koronavirus tarqalishiga qarshi kurashishda umumiy sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirishga bag'ishlab videoanjuman tarzida o'tkazilgan navbatdan tashqari sammitida ishtirok etdi. Prezident mazkur sammitda hozirgi jiddiy va tahlikali vaziyatda umumiy yondashuvlarni belgilab olish va sa'y-harakatlarni uyg'unlashtirish hamkorlikda dolzarb muammolarni tezkorlik bilan ishga xizmat qilishini alohida ta'kidlab o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev topshirig'iga ko'ra Rossiyadan 500 ta sun'iy nafas berish apparati xarid qilindi. Ularning birinchi qismi yaqin kunlarda olib kelinadi. Shuningdek, O'zbekistonga Xitoydan kasallikni aniqlovchi 200 dona va Germaniyadan 50 ming dona test olib kelinmoqda. O'zbekistonda koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolashda yangi usuldan foydalaniladi. O'zbekistonda COVID-19 infeksiyasi og'ir kechayotgan bemorlarni davolashda sog'aygan bemorlar qon plazmasidan foydalanish bo'yicha yangi usulning amaliyotga joriy etilishi kutilmoqda. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar qildi. Sog'aygan fuqarolarimizning qon zardobi kasallikni boshidan kechirayotgan bemorlarimiz uchun nihoyatda bebaho bo'lib, ularning ushbu kasallikni yengil o'tishi va tezroq tuzalishlari uchun zamin bo'lib xizmat qilishi mumkin, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, bu usulni mamlakatdagi bir qator tajribali olim va shifokorlar bilan kelishilgan holda joriy etish boshlanadi. Sog'liqni saqlash vazirligi va Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan hamkorlikda COVID-19 bo'yicha milliy qo'llanma yaratildi. Qo'llanmada COVID-19 ni boshqarish algoritmi, jumladan, muloqotda bo'lgan shaxslarni shubhali hamda tasdiqlangan holatlarni boshqarish, yangi koronavirus tufayli kelib chiqqan kasallikning yengil formasi bilan kasallangan bemorni uyda parvarish qilish va muloqotda bo'lgan shaxslarni boshqarish taktikasiga batafsil to'xtalib o'tilgan. Shuningdek, qo'llanmada koronavirus bilan shubhalangan shaxslarni laborator tekshiruvdan o'tkazish namunalarini olish va ularning kasallangan bemorlarni klinik boshqaruv tibbiyot muassasalarida koronavirusga qarshi kurashish uchun infeksion nazorat choralarini tashkil etishda tibbiyot xodimlarining vakolat va majburiyatlariga keng o'rin ajratilgan. Finlandiyaning Aalto universiteti bir guruh olimlari yo'talishdan keyin koronavirusning tarqalishi aks etgan videoni namoyish qilishdi. Fox News telekanalining xabar berishicha, mualliflar aerozol bulutining 3 xatli modelini taqdim etishgan. Buning uchun stellajlar bilan ajratilgan supermarket binosi tanlangan. Yo'talish natijasida aerozol bulutli yo'lakdagi havo uzra harakatlanadi. Bulut bir necha daqiqa mobaynida tarqalishi va havoda muallaq suzib yurishi mumkin deya aniqlik kiritishmoqda mutaxassislar. Olimlar o'lchami 20 mikrometrdan kichik bo'lgan zarralar harakatini namoyish qilar ekan, quruq yo'talishda bu zarralar o'lchami odatda 15 mikrometr bo'lishini ta'kidlashdi. Ekspertlarga ko'ra, bunday holatda zarralar polga tushmaydi, balki havo oqimida harakatlanishda davom etadi yoki bir joyda qoladi. Tadqiqotchilarning qo'shimcha qilishicha, odamlar to'la jamoat joylaridan qochish kerakligi va shu bilan infeksiya tarqalishi xatarini kamaytirish muhimdir.